Bu uyni sotib olish uchun boshlanish to'lovi agar sizda 15 ming dollar pul bo'lsa, bemalol mana shu uyni xarid qilishingiz mumkin. Agar siz bu uyni naqd pulga olaman, siz yanada ham arzonroq tushadi. Xullas, bugungi uyimizning narxi 32 ming AQSh dollar. Shundoq uyga kirib yashaysiz, 2-chi qavatda joylashgan Samarqand shahar markazida. Bir xonalik xonadon 2 xonaga aylantirilgan. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qilib, do'stlarimizni ham ulashib qo'yamiz. Ketdik. Hozir bu yerdan bitta uyimizning kirish eshigini tomosha qilamiz. 2-chi qavatda o'rtaligida joylashgan uyimiz. Demak, kirganimizda prixoshka qismida ko'rsatasiz. Bu yerda kichiroq bo'lsa-da, o'zining mebeli bor, vishurkasi bor. Va shu yerdan sanuzelni ham tomosha qilib o'tamiz. Bugungi uyimizda sanuzel bir joyda joylashgan. Suvchi ariston bor, devorlar kafilda, gaz, suv, svet 24 soat bor, kirish mashinasi, xullas mebel texnika hammasi bor. Marhamat, zalga o'tamiz. Uyimizning mehmonxonasi, bu yerda shkaf ko'rishingiz mumkin, razvijnoy eshiklar bilan yaxshi mebellar bor. Devordagi aboylar holati a'lo darajada saqlangan, yirtilmagan, ko'chmagan, bemalol kirib yashasak bo'ladi. Xo'p, zalimizda yumshoq mebellar bor, stol bor, bu yerda komod desak bo'ladi va konditsionerni bitta ko'rsatib qo'yasiz, konditsioner yangi qo'yilgan ekan. Zal orqali bilasizlar, bir xonalik uylarda balkon bo'ladi. Balkonimizda oshxona joylashgan. Oshxonaning o'rni esa bitta spalni bo'libdi. Hozir biz mana shu yerdan oshxonani tomosha qilamiz. Ya'ni bu uyimizning balkon qismi bo'ladi. Bu yerga kuxniya, ya'ni oshxona ko'chgan. Deraza shundoq ko'chaga qarab turadi. Manzilni bitta tushuntirib o'tamiz mana shu yerdan. Samarqand shahar Gagarina hududi yoki Partsez hududini boshlanishi desak bo'ladi. Inyas institutining ro'parasi yoki tengi bankka yetmasi. To'g'rimizdagi qurilishni bitta ko'rsatib o'rsangiz, bu yerda Bog'dod City ham qurilmoqda. Bugungi uyimiz 4 qavatli domlarning 2-chi qavatida bo'lyapti xonadonimiz. Marhamat, endi yotoqxonaga o'tamiz. Mana bu uyimizda spalnyasi bo'ladi. Aslida bu eski oshxonaning joyi hisoblanadi. Bu yerda ham derazamiz ko'cha tomonga qaragan, jalyuzi pardalari bor. Videoda ko'ringan hamma narsa qoladi. Shundoq kiramiz, yashaymiz. Kompaktni ixcham xonadon. Yosh oilaga yoki bir kishi kishiliklarga juda ham asqotadigan uylardan. Samarqand shahar Gagarina hududi, vokzal hududi, Partsez hududi bemalol to'lamiz. 42-43 maktablar bu yerga mo'ljal yoki vokzal parki. Uyimizga 32 ming AQSh dollar pul so'ralyapti. Ipotekaga to'g'ri keladi. Faqat ipotekaga olish uchun sizda boshlang'ich to'lovga 15 ming AQSh dollar kerak bo'lar ekan. Qolgani bank orqali 10 yilgacha kredit bo'ladi. Naqd pulga ham sotiladi, kelishtirib beriladi. Qiziqqanlar ekrandagi raqamga telefon qilamiz. Videoga like bosib, kommentariyada faol bo'lamiz. Hammaga katta rahmat. Sog' va salomat bo'ling.